Assalomu alaykum. Va alaykum. Keldim. Qayerda eding? İşte. İşli odamsiz-da. Voy, vo. Nima bo'ldi yana? O'xshamayapti. Yozolmayapman. Mayli, siqilmay. O'xshab qoladi. Hozircha hamma narsamiz yetarli. Men olib kelyapman-ku. Kerak emas menga olib kelgan narsang. Bu yerda erkaksanmi yo menmi o'zi? Jonga tegib ketdi hammasi. Nece kunlar ötte mana gel, mana alam yutte yana gel. Sensizlik geçide olmayman, sabrım tüken bitti mana gel. Kela olsan bir bor kelip gel, mana ahvolimni ko'rib gel. Hammasiga ko'naman faqat sen yo'q bu joylardan qolib ket. Nima gaplar? Menda yangilikning kattasi bor. Kecha turmush o'rtog'im tug'ilgan kunimga Malibu mashinasini sovg'a qildilar. Zo'r biz ham xudo xohlasa sevgilim bilan Maldiv orollarga bormoqchimiz. Xuddi romanga o'xshaydi-ya hayotingiz. Xuddi seniki romanmasdi-ya. Nimaga endi? Bizning hayotimiz eng chiroyli roman. Ko'chalar bedor o'tgan har tun kechalar bugun meni telbalar qildi sensizlikni darda shunchalar yana bir zum yoningda bo'lay ko'zlaringda o'zimni ko'ray hech bo'lmasa sog'indim degan qiynamagan faqat indamay Kechir meni. Muammolarim sababini bilaman. O'ylamay ish qilar ekanman. Ko'p o'ylar ekanman-u harakat qilmas ekanman. Xullas nima bo'lganda ham meni kechir. Seni sog'indim. Rostdanmi? Rostdan sog'indim. Kechirdingmi? Yo'qolaringiz nima bo'lib yotibdi? Nima bo'pti? O'zingizga qarab yursiz bo'lmaydimi? O'zing bo'lmagandan keyin shuda. Voy, qayerdan topdingiz buni? Kelayotgandim, yo'limdan chiqdi.